narsaga aniq bo'lgan haqida TV. To'g'risi bu yerdagi rasmlarni ko'rib, men chiday olmadim va o'zbek YouTube'dagi bloggerlarni ham tanqid qilib turish kerak. Shunda zora ularga aql kirib, qilayotgan ishidan uyalsa degan niyatda ushbu video roliklarni tayyorlayapman. Marhamat sizlar, davomini ko'ramiz. 9 yoshli qizchani ayovsiz zo'rlashdi. Qo'shni qizning nomusi. Ayollar haqida top faktlar. Qo'ygan kartinkasi musulmonchilikka umuman to'g'ri kelmaydi. Bu bola xijolatda qoldi. Bu adminni o'zi xijolatda qolmadimikan? Rus qizni zo'rlagan o'zbek, albatta ko'ring. Peshonasi cho'r ekan bu yigitni. Bu yigitni kimligini ko'rmoqchimisiz? Qilgan ishini qarang. Rus qizni zo'rlagan o'zbek, albatta ko'ring. Boshqa ishing yo'qmi? Ha? O'zbek yigitni nimalar deb tashlading? Qanaqa kanal adminisan? Haqida TV kanaliga aytilyapti bu gaplar. Inson tanasi haqida siz bilmagan faktlar. Inson tanasi. Boshqa joyni rasmga olishni iloji yo'qmidi? Haqida TV kanal admini meni ko'rib turgan bo'lsangiz, bu ishlaringizni yig'ishtiring. Chiqib dalaga suv qo'ying. Sabzi eking, kartoshka eking. Halol mehnat qiling. Orsiz qiz fojiasi. Bu nimasi? Orsiz qiz fojiasi. Qo'ygan kartingingni uyalmaysanmi, uka, aka? Haqida TV kanali 2005 yil 1 iyul kuni ro'yxatdan o'tgan. Hozirda kanalning obunachilar soni 91740 da. Kanalda juda ham videolari ko'p. Ko'rib turganingizdek, bunday videolardan juda ko'p. Bu kanalga kirsangiz, o'zingiz bilib olasiz. Bu kanal shunday uyatsiz kartinka orqali foydalaniladi. Bu yigitni men o'zbek yigiti ham deya olmayman. Mayli o'zbek yigiti bo'lsin, lekin qilgan ishi musulmonchilikka umuman to'g'ri kelmaydi. Uyatsiz filmlar ko'p ko'rsa nima bo'ladi? Oqibati. Oqibati uka. Bu adminligini yig'ishtirib, bu hali aytganimdek ishni qilgan yaxshi. Uyatsiz film ko'rmasdan. Azizlar, haqida TV kanaliga ozgina gapirsam. Kanal admini, shu qilayotgan ishlaringizdan uyalasizmi yo'qmi? Biror marta o'ylab ko'rganmisiz? Qilayotgan roliklarim foydali bo'lyaptimikin? Mayli foydali bo'lmasin. Qiziqarli bo'lyaptimikin? Odamlar xushchaqchaq ko'rishyaptimikin? Nega kommentariyani o'chirib qo'yasiz? Shunday roliklar qo'ysangiz, bilasiz, bunday roliklardan bitta emas, ikkita emas, ancha gap eshitasiz. Nima, siz kommentariyani o'chirsangiz, odamlar sizni yomon ko'rib qolishmaydimi? Endi oddiy misol. 100 mingta ko'rildi deylik misol. 100 mingta roligingiz ko'rildi. Qancha pul olasiz? Gapni to'g'risi. Men sizga aytaman, $20 pul olasiz. $20 1300 rubl. Shu pul arzimagan pul. Siz bu dunyoda mayli mazza qilib yashayapsiz, lekin oxiratda qiynalishingiz bor. Shuning uchun o'ylab ish qilganingiz yaxshi. Men nima qilyapman? Buni ko'rolikni qo'yib, o'zimni oppoq qilib ko'rsatmayapman. Kiring meni kanalimga. Agar uyatsiz kartinka bitta topsangiz, sirasi menga murojaat qiling. Bunday kartinkalarni men qo'ymagan, qo'ymayman ham. Bunday sharmanda narsalarni qo'yib pul topmayman. Chunki men u rolikni 4 soat, 5 soat halol mehnat qilib tayyorlaganman. Bilaman men ham. Oddiy bitta kartinkani qo'yib 300 ming, 400 ming, 500 ming prosmotr olishni. Menga ular kerak emas. Menga halol pul kerak. Barakasi bo'lish kerak bunda. Bilyapsizmi? Halol mehnat qilib, ozgina bo'lsa ham o'zingizni pulingizni topsangiz, albatta
bu dünyada ham o'rtacha yashaysiz, narigi dünyada savol javobingizda qiynalmaysiz. Chunki har birimizning boshimizda bor bu. Agar siz kanal admini o'zingizni oqlamoqchi bo'lsangiz, xohlasangiz menga ответ yuboring. Men kanal adminlari insonlardan qo'rqmayman. Men qilayotgan ishimdan Allohdan qo'rqaman, boshqasidan emas. Haqida TV kanal admini sizdan bittagina iltimos desam bo'ladi yoki taklif desam ham bo'ladi. Siz o'zingizning kanalingizda ekranga chiqib xalqdan, butun O'zbekiston xalqidan, ya'ni sizning obunachilaringizdan uzr so'ray olasizmi? Shuncha qilgan ishingizga uzr so'ray olasizmi? Albatta ular kechirishadi. Agarda siz uzr so'rasangiz, shunday ekan kanal admini sizdan kutib qolaman. Albatta siz kechirim so'rashingiz kerak. Faqat erkaklar tushunadigan narsalar. Shu rasmni qo'yish yigit kishiga yetmi? Bunday onalar borligidan shokdaman. Senda ham ona bor-ku. Bu qilgan ishing nimasi? Ma'lumotlar bazasi admini. Bilaman ovozingiz juda ham zo'r, odamga yoqimli, lekin mana bunday qilayotgan ishlaringiz hech kimga yoqmaydi. Eng g'alati oilaviy fotosuratlar. Bu dahshat. Albatta dahshat. Sizning qilayotgan ishingiz bundan ham dahshat. Bunday kartinga qo'yib video qo'yadigan odamlarga hayron qolaman. O'lib 3 soat, 4 soat. Mana men misol 3 soat, 4 soat videosi montaj qiladi. Videosida bunday kartinka umuman yo'q. Chunki bunday kartinkani videoning ichiga qo'ysa, YouTube yopib tashlaydi kanalini. Ular kartinkaga qo'yadi. Ha, kartinkadan filtr qilmaydi YouTube. Kartinkaga mumkin bunday rasmlar. Chunki odamlar jalb qiladi, qiziqadi, kiradi. Bilmadim, halol mehnat qilganiga, 3 soat halol mehnat qilganiga arzimagan bitta kartinkani qo'yadi. Nima keragi bor ekan shu? Mayli, ikkinchisiga o'tamiz. Sohildagi hodisa hammani lol qoldirdi. Mayli. Dunyodagi eng yosh ota-onalar. Ana shu kanalda admini ukam yoki akam. Shunday rasmlarni qo'yishga uyalmaysizmi? Singlingiz bormi sizda? Yoki qarindoshingizning opasi yoki ukasi bormi? O'shalar YouTube'ga kiradimi? Ertaga sizning kanalingiz shunaqa kanalingiz borligini eshitsa, yoki sizning oyingiz yoki adangiz yoki bir tanish bilishingiz shunaqa kartinga qo'yishingizni eshitsa, bilishsa, uyingizga yetib borsa, oilangizda qanday yurasiz? Yoki sizga farqi yo'qmi? To'g'ri, bu kanalda ma'lumotlar juda ham a'lo, haqiqatan bazadan chiqqan ma'lumotlar. Lekin ko'p ma'lumotlardan mana bunday sharmanda kartingalari to'g'ri kelmaydi. Kanal gap yo'q, kanalda rivojlanishi zo'r, meni qarshiligim yo'q. Bu ko'rolmayapti, kanalni yomonlayapti deb o'ylamang. Men shu kanallarni yaxshilikka chorlashga harakat qilyapman. Ya'ni musulmon ekanligini yodiga solish uchun harakat qilyapman. Borligiga ishonish qiyin ayollar. Qo'ygan kartingingga ishonish qiyin ukam yoki akam. Xafa bo'lmagin. Jahling chiqmasin. Lekin qilgan ishing umuman to'g'ri kelmaydi. Balki sansirab yuborgandirman. Haqiqatan bunday video qo'yganlarni ko'rib sansirab yuborsam bo'ladi-da. O'zbekmisiz, musulmonmisiz? Yaxshiroq qo'ying. Men bu kasbni chiqarib, sizni yomonlab, o'zimni maqtamoqchi emasman. Men shu paytgacha bunday kartaga qo'ymaganman. Qo'ymayman ham. Chunki men aytganimdek 4 soat montaj qilaman. Bunday kartinga qo'yib menga harom pul kerak emas. Bu olgan pulingiz harom pul. Gapni to'g'risi, og'ir bo'lsa ham. Mana shu qo'ygan narsa harommi kartinga? Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydimi? Harom narsami? Harom yo'l bilan sizga pul kelyapti. O'g'ir bo'lsa ham, kanal admini bunday video qo'yganlar, bunday prikolni orqasidan pul ishlaydiganlar.
18 yuz, bu qiz bunday qildi, bu qiz bunday qildi, topgan pullaringiz bor-ku, barchasi harom pullar. Buni men aytmayapman, bu yozilgan narsa. Buni qo'ysangiz, 3 minutiga reklama qo'yayapsiz. To'g'ri, reklama qilish yaxshi, reklama berayotgan odamlarga rahmat, chunki ularning ham ishi yurishyapti. Ularning ham tirikchiligi bor. To'g'ri, bu qilgan ishingiz reklamadan men siz pul topyapsiz reklama. Kechirim so'rashingizni xalqdan chiqib bir og'iz. Kechiringlar xalq, men bunday ishlarni takror qilmayman deb kechirim so'rashingizni so'rab qolaman. Nima? Bularni enaga deb ham bo'lmaydi. Sizni gapni to'g'risi halol ishlaydigan blogger ham deb bo'lmaydi. Gapni to'g'risi. Og'ir bo'lsa ham. Top 5. Bu siz o'ylagan narsa emas, eng g'alati. Nimani o'ylayapti? Putinni yig'lashga majbur qilishdi. Inson yig'laydi. Inson ekan, banda yig'laydi. Tushunyapsizmi? Hamma ham yig'laydi. Endi sizni deb san'atkorlar yoki taniqli odamlar yig'lashi mumkin emasmi? Yoki yig'lashsa ham, yoki yiqilib tushsa ham, bu yiqilib tushdi yoki yig'ladi deb tema qo'yasizlar, qo'yib qolaman. Eng mashhur kinolardagi xatolar. Sizda ham o'sha xato, kartinkalar xato. Hay yashang, yashang, admin yashang. O'zbek Focus'ning Toshkentdagi Fox'lari. Bu kartingingiz nima? O'zbek ish, o'zbek bola qildim ishni. O'zbek bola qiladigan ishni qo'ying. O'zbek bola qilgan ishni qo'ying. Qaytdi Amerikani kartinga yorasiz, kanallardagi kartinkani qo'yib o'zbek qildi deysizmi? Shuni uyalmaysizmi? Yo'q narsani qo'yishga. O'zbek qilgan yo'q-ku bu ishni. Rossiyada sharmanda bo'lgan yulduzlar.